Assalomu alaykum, tomoshabinlar. Mana bugun biz Velosiped bazadan narxlarni bilish uchun keldik. Birinchi manzilni aytib borsak, Chust shahri birinchi кольцевой dan kirishda 200 metr yurganda o'ng qo'lda, chap qo'limizda Barkamol avlod to'yxonasi bor. Qanday boshladik bo'lmasam? Velosipedda har xil rusumlari, har xil narxdagilar bor. 800 mingdan boshlab to 4 milliongacha bor. 800 minglarini mana shu hammasi aksiya ketyapti. 800 ming tanlab olishi. Nomerlari qoldiramiz. Aloqaga chiqsalaring, alohida video obzor qilib beramiz. Optim narxda arzon, hamyonbop, baquvvat velosipedlar hammasi. Assalomu alaykum tomoshabinlar, obunachilar. Meni bugungi manzilim Chust shahar, shu Barkamol avlod to'yxonasi oldida joylashgan velosiped do'koniga bo'ladi. O'ylaymanki, sizlarga ham foydali va mazmunli bo'ladi azizlar. Bugun mana shunday rusumdagi turdagi velosipedlarni narxlari bilan, turlari bilan tanishib o'tamiz. Mana ko'rib turibsizlar, Barkamol avlod to'yxonasi oldida joylashgan ekan. Hozir birma-bir tanishib o'tamiz azizlar. Va kommentariya yozishi va like bosishni unutmanglar. Azizlar, yana bir bor eslatib o'taman. 90li video pastida yana yozib o'tamiz. 90li 790 99 91 raqamiga qo'ng'iroq qilishlaringiz mumkin bemalol. Ravchon hormang. Yaxshimisiz? Tuzukmisiz? Yaxshimi? Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Tuzukmisiz? Bugun qiziqarli video tayyorlash maqsadida va tomoshabinlarga ham foydali bo'ladi. Mana shu do'konga keldim. Ravchon, mana shu ro'paradagi velosiped haqida ma'lumot bersangiz, bu narxlari, buni afzalliklari. Germaniya, xo'p. Maestro deyishadi. Yosh katta otalarga masjidga qatnashga juda ajoyib, qulay, tushib chiqishi yaxshi, hamyonbop. Skorsi nechta buni? 3 ta skorsi bor. 3 ta skorsi bor, xo'p. Diskalari nikel, xo'p. Zanglamaydigan. Metali qanaqa buni? Metali temir. Temir, diskalari nerjaveyka. Nerjaveyka, yaxshi. Skorsi bor. Yaxshi. 1 800 000ga 12 ta viloyatga dastavka qilib beramiz. 12 ta viloyatga dastavkasi bor. Yashang. Yashang, sog' bo'ling. Nomerlari azizlar, video pastida joylashgan nomerlarga qo'ng'iroq qiling. Xo'p, mana buchi. Bu haqida ham bir ma'lumot bering. Germaniyada ishlab chiqarilgan. Xo'p. 7 ta skorsi bor. Xo'p. 6 ta generatori bor. 6 ta. Diskalari 2 qavat. Yashang. Alyumin rama, alyumin rama, yengil. Yosh kattasiga ham bo'laveradi. Yaxshi. Oson, razmeri 26. Yashang. Yoshlarga, yosh kattaga zo'r. Juda qulay. Bu narxichi? Narxi qanaqa? 1 800 000 qilib beramiz. 1 800 000 bo'lishimi? 12 ta viloyat. Masalan, endi savolda bitta olsangiz 1 800 000. Masalan, ko'proq olsa arzonroq bo'ladimi? Kelishamiz. Kelishasizlar-ku? Qoladigan qilib beramiz. Tomoshabinlar, mana eshitdilaringiz, kelishilgan holda ko'p olishsa albatta arzon qilib beramiz deyishyapti. Azizlar, mana yana navbatdagi velosiped bilan tanishib o'tamiz. Bu yerda turlar juda ham ko'p. Imkon qadar shu vaqtimiz yetgancha shu o'zi obzorni chiqarib berishga harakat qilaman azizlar. Bu qanaqa? Rusumi qanaqa buning? 26 razmer. 26 razmer. Xo'p. Hali svejiy turibdi, mana tuplari ham hali ketmabdi balonni. Ha, xo'p. Hamma yog'i radnoy. Ha. Mahadud holatda. Yaxshi. Skorsi nechta? Unda скорость 7 ta bor. 7 ta скорость, yaxshi. Скорость ga. Afzalliklar yana? Alyumin diska. Alyumin diska. Hop. Oldini ham alyumin diska shekilli. Buni ham alyumin diska. Alyumin diska, скорость Buni ramasi 7 ta. Temirli. Ha. Yaxshi. Buni Buni kimlar asosan mo'ljallangan? Yosh kattalargami yo yoshlargami? Yoshlarga, o'sha maktab o'qiydigan Ha. 8-9-sinf Ha, haqiqatdan. bolalarga juda yaxshi. To'g'ri keladi. Ikki kishini ham bemalol ko'taraveradi, bagajlari hammasi родной, o'zini arzon holat. Zo'r. Bu narxichi, narxi? Ravchon? 1 800 000. 1 million bo'lishimi? Yo'q, kelishiladimi buni? Agar shu yerga kelib olib ketsa, birini shu beradi. 12 ta viloyatga доставка bor. Hammasini, hammasiga yashang. Buchi? Mana yana ajoyibi bor. Voy, bu ja boshqa. City Star deydi. Nima? City Star. CD Star. Ha. Juda ajoyib, trenddagi hozirda oxirgi modellardan. Voy, bu Juda zo'r ekan. Nihoyatda Ha. Zo'r ekan haqiqatda. Свежий. Buni ramasi qanaqa? Metall, Ramasi rama deb. alyumin. Alyumin rama, anu. Alyumin juda yengil bo'ladi bu. Ha, haqiqatda. Alyuminga o'xshadi, shunga so'radim. Yengil ekan. Buni narxi 3,5 million. 3,5 million, yashang. Diskasi ham alyuminiymi? Diskasi alyumin, ikki qavat. Ikki qavat. Ha. Oldida generatori bor, farasi ksenon fara. Tomoshabinlar, buni masalan, bittasi 3,5 million deyaptilar. Ko'proq olishsa, albatta arzonroq qilib berishadi. Narxi Hammasini kelishadi. Kelishasiz. Mana Xo'p, ayollar ko'p Ayollar, so'rashadi. ha, ana. Ayollar bor, rangi ham ajoyib. Ha, ayollar. Hercules firma. Gerkules firma. Hercules firma ajoyib. Xo'p, 28 размер. 28 размер. Скорость i nechta buni? Diskalari pistonli. Xo'p. Pistoni bor. Apparati yettitalik. Ha. Yaxshi, zo'r. 1 800 000 qilib beradi. 1 800 000. Yana. Endi shu rusumlar bilan, turlar bilan tanishib o'taylik. 26 размер idan tayyor bo'ladi. Xo'p. Yosh kattaga, yosh kichkinaga. Ha. Скорость i nechta buni? Mana 80 kilo, mana bemalol ko'taradi. Orqamda mana bolacha bo'lsa, bolachani ham olib ketaveradi. Bunda ham 7 ta скорость i bor. 7 ta скорость li. Oldida generatori bor. Oldida generator bor ekan, haqiqatdan. Chiqarib beradi. Tok chiqarib beradi, zo'r. 6 скорость. Buni narxi qancha? Buni narxini Qancha deyapsizlar? Buni bo'lishi 1 800 000 qiladi. Bo'lishi 1 800 000. Va ko'proq olganingda albatta kelishasizlar. Kelishasizlar, Ha, ha? kelishaveradi. Ha. Sog' bo'ling. Yana qanaqa turdagi, rusumdagi bir boshqacharoq velosipedlar? Variantlari ham bor. Ha? Arzonroq variantlar bor. Tomoshabinlar, arzonroq variantlari bor ekan. Hozir yana buni ham arzon variantlari bu 26 размер. Bu buqaramami? Germaniya, Buxoromi, Germaniya ekan u. Ha. Germaniyada chiqarilgan. Yaxshi. Hamma родной o'ziniki. 1,5 millionga 12 ta viloyatga доставка. Скорость i nechta buni? Bunda uchta скорость. Uchta скорость bor. Ha. Yettita, bunda yettita bor. Ha. Mana bu ham juda boshqacha ekan. Bu qanaqa anu rusumdagi Bu bu? 28. 28 son. Deyishadi. Bu ham buqarami? Bu 3,5 million. 3,5 million. Afzalligi? Afzalligi generatori bor, amortizatori bor, oldida, orqada. Germaniyaniki. U metali qanaqa? Alyuminiymi bu? Alyumin. Alyuminiy. Ha. Bunda ham yettita скорость i bor. Mana bunisi nechi pul, mana ro'paradagi? Ravshan, buni ham bir anaqa qilib bering. Mana bu. Ha, обзор ini qilib bering. Buni ham 1,5 million. 1,5 million. 12 ta viloyat доставка si ichida. Agar shayda olib ketsa, yo'l kirini tushib beramiz. Ha. 26 размер, Yashang. Yoshi katta, yoshi kichikka ketaveradi. Azizlar tomoshabinlar, man imkon qadar mana vaqtim yetgunicha mana shunday qiziqarli video tayyorladim. Tomoshabinlar, layk bosing, kommentariyada o'z fikrlaringizni qoldiring. Va yana bir bor eslatib o'taman. 90li 790 99 91 nomerlarga qo'ng'iroq qilib, savollaringizni berib, mana shunday velosipedlardan bemalol sotib olishlaringiz mumkin. Tomoshabinlar, kanalni kuzatib boring. Ravchun. Kanalni kuzatib boringlar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.